Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Muftiy Usmonxon Alimov vafot etdi. Xabarlarga ko'ra, O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi Muftiy Usmonxon Alimov 71 yoshda hayotdan ko'z yumdi. Muftiy hazratlari Samarqand viloyati Ishtixon tumanida tavallud topgan. 82-83 yillarda Buxoro shahridagi Mir Arab madrasasida, 83-87 yillarda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutida, 89-90 yillarda esa Marokashning Karavayin Dorul Funida tahsil olgan. Marhumning oila a'zolariga, yaqinlariga, barcha muridlarga sabr tilab qolamiz.